Fitness diet markazi asoschisi. Ijtimoiy tarmoqlarda 500,000 ga yaqin kuzatuvchilarga ega insonlar hayotida muhim hisoblangan sog'lom ovqatlanishni targ'ib qilish ishlarida faol ishtiroki uchun taqdirlanadi. Va Сабира Турзамбаева, врач-диетолог, диетолог-основатель центра Fitness Diet. Имеет около 500,000 подписчиков в социальных сетях. Награждается за активное участие в пропаганде здорового питания, которое считается важным в жизни людей. Ayni damlarda esa endi fotosessiya jarayonidan so'ng ekranga e'tiboringizni qaratamiz. Siz sal chetroqqa chiqib turasiz-da, chunki siz haqingizdagi video tasvirlar ayni fursatlarda namoyish etiladi. Undan so'ng o'zingizni fikrlaringizni ham bildirib o'tasiz. Marhamat, ekranga e'tiboringizni qaratamiz azizlar. Demakki, azizlar, ayni fursatlarda yana bir narsani eslatib o'tsak, Sabira Tursunboyeva